Salom do'stlar, siz qiziqarli va foydali kanaldasiz. Go'shtni ko'p iste'mol qiluvchilar o'z sog'ligiga ziyon yetkazishi mumkin ekan. Nima uchun deysizmi? Lifehacker go'shtning zarari haqidagi ma'lumotlari bilan bo'lishdi. Go'sht saraton rivojining xavfini oshiradi. Inson uchun eng xavfli go'sht bu sut emizuvchilarning, masalan, mol va qo'y go'shti hisoblanadi. Ko'p tadqiqotlarga ko'ra, inson qancha ko'p qizil go'sht iste'mol qilsa, saratonning ba'zi turlari rivoji ehtimoli shuncha yuqori bo'ladi. Qayta ishlangan go'sht undan-da xavfli. Har 50 gram qayta ishlangan go'sht ichaklar saraton rivojini 18% ga oshiradi. Agar go'sht uzoq yoki yuqori haroratda tayyorlansa, kasallik ortishi imkoni yanada yuqori bo'ladi. Bunday qayta ishlash jarayonida mahsulotda ko'krak bezi, prostata, jigar, teri, o'pka va boshqa organlar saratonni rivojiga olib keluvchi zararli moddalar hosil bo'ladi. Yurak qon tomir kasalliklariga olib keladi. Go'shtda trans yog'lar, yurak qon tomir kasalliklariga olib keluvchi xavfli yog'lar mavjud. Yog'li go'sht qovurilsa, uning yurakka ziyoni yanada kuchayadi. Qizil go'sht iste'molini kuniga 70 grammgacha kamaytirilsa, salomatlikka zarar qilmaydi. Go'sht diabetni keltirib chiqarishi mumkin. Birinchi turdagi diabetning oldini olishning deyarli iloji yo'q, lekin ikkinchi turdagi diabet rivoji ehtimolini pasaytirishi mumkin. Vegetarianlar muntazam ravishda qizil go'sht iste'mol qiluvchilarga nisbatan bu kasallikdan 2 karra kam aziyat chekishadi. Buyraklar uchun ziyon. Diabet va yuqori qon bosimi buyrak yetishmovchiligiga ko'p sabab bo'ladi. Biroq go'shtning haddan ziyod ko'p iste'mol qilish ham shunga olib kelishi mumkin, deya ishonch bildirmoqda olimlar. Shunday bo'lsa-da, sut va tuxum kabi mahsulotlarda bunday ta'sir kuzatilmaydi. Ichak kasalliklarga sabab bo'ladi. Qizil go'sht divertikulit, ya'ni ichak shamollashi rivojiga ham o'z hissasini qo'shadi. Go'shtxo'rlarda divertikulit yuzaga kelish xavfi boshqalarga nisbatan 58% ga yuqori bo'ladi. Go'sht zararini qanday kamaytirish mumkin? Me'yorda ovqatlanish. Qo'rqib ketdingizmi? Vegetarianlar qatoriga qo'shilishga shoshilmang. Ularning taomnomasi ham kamchiliklardan xoli emas. Agar haftasiga 500 grammdan ortiq bo'lmagan tayyorlangan qizil go'sht iste'mol qilinsa, saraton va boshqa kasalliklar rivoji xavfi u qadar oshmaydi. Go'shtning muayyan turlarini tanlang. Temir moddasi kamroq bo'lsa-da, vaqti-vaqti bilan parranda go'shti va baliq iste'mol qilish ham foydadan xoli bo'lmaydi. Agar qizil go'sht yeyilsa, imkon qadar yog'i kamrog'ini iste'mol qilish maqsadga muvofiqdir. Bu ko'pincha 2-turdagi diabetni keltirib chiqaruvchi yurak xuruji, ortiqcha vazn xavfini kamaytiradi. To'g'ri tayyorlang. Go'shtni pechda pishirish, qaynatish yoki bug'da tayyorlashga harakat qiling. Shunda u ko'proq vitaminlari o'zida saqlab qoladi va zararli moddalar hosil bo'lishiga olib kelmaydi. Go'sht mahsulotlaridan voz keching. Kalbasa, bekon, sosiskalar haqida mutlaqo unutganingiz yaxshi. Ularning deyarli hech qanday foydasi yo'q. Boz ustiga, bu mahsulotlarning hatto kichik porsiyalari ham saraton xavfini oshiradi. Gap shundaki, go'shtni qayta ishlash jarayonida undan kanserogenlar, ya'ni hujayralarga ziyon yetkazadigan moddalar hosil bo'ladi. Aynan shu narsa o'simtalarning hosil bo'lishiga olib keladi. Videomiz yoqgan bo'lsa, like bosishni unutmang.